Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Agrobiznes va investitsion faoliyat kafedrasi assistenti Hamdam va Gavharoy Agrobiznesni tashkil etish fanidan Agrobiznesni ixtisoslashtirish va joylashtirish mavzusida amaliy mashg'ulot darsini o'tib beraman. Bugungi darsimizning rejalari quyidagilardan iborat, ya'ni ishlab chiqarishni joylashtirish, ixtisoslashtirish tushunchasi, qishloq xo'jalik subyektlarining katta kichikligi va unga ta'sir qiladigan omillar, keyingisi ekin turlari bo'yicha joylashtirishning hajmi va o'lchamlarini belgilash asoslari, qishloq xo'jaligi korxonalari faoliyatini integratsiya va konsentratsiyalashda ishlab chiqarishning ahamiyati hamda agrobiznesni ixtisoslashtirish va joylashtirish ishlarini tashkil etish. Ixtisoslashuv tushunchasi baholash mezoni va ko'rsatkichlari tizimidir. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishni oqilona tashkil etish tamoyillaridan biri bu ixtisoslashtirishni chuqurlashtirish va ishlab chiqarishni to'g'ri joylashtirishdir. Ixtisoslashtirishning iqtisodiy mazmuni asosida ijtimoiy mehnat taqsimoti va korxonaning tabiiy iqlim hamda jug'rofiy shart-sharoitlari yotadi. Ixtisoslashtirish ma'lum mazmunda joylashtirish bilan ham bog'liq bo'lib, qishloq xo'jalik ishlab chiqarishining mamlakat hududida joylashishini ifoda qiladi. Ixtisoslashtirish deganda korxona faoliyatini asosan biron bir tur yoki to'g'ridan bir necha tur mahsulot yetishtirishga qaratilishi, yetishtiriladigan mahsulotlar tarkibida shu mahsulot salmog'ining asosiy o'rin egallashi tushuniladi. U yoki bu qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtirishga nafaqat qishloq xo'jalik korxonasi, balki butun bir hudud, viloyat, iqtisodiy hudud va zonalar ixtisoslashishi mumkin. Ixtisoslashtirishni aniqlovchi ko'rsatkichlar quyidagilardan iborat. Tovar mahsulotlarining tarkibi, tovar mahsuloti tarkibida ayrim ekin turlari yoki tarmoqlarning tutgan o'rni, mahsulotlarning tovarlilik darajasi. Qo'shimcha ko'rsatkichlar quyidagilardir. 100 gektar yer qishloq xo'jalik ekin maydoni hisobiga yetishtiriladigan tovar mahsuloti. Bunda qiymat va natura ko'rsatkichlari nazarda tutiladi. Mahsulot tarkibi 100 so'mlik asosiy ishlab chiqarish fondi hisobiga va o'rtacha bir xodim hisobiga to'g'ri keladigan tovar mahsuloti va hokazolar ixtisoslashtirishni aniqlovchi ko'rsatkichlar bo'lib xizmat qiladi. Qishloq xo'jaligida ixtisoslashuvning obyektiga ega bo'lgan turli shakllari mavjud. Hududiy ixtisoslashuv bu ma'lum bir hududlar yoki ma'muriy tumanlar, viloyatlarda qishloq xo'jaligi mahsulotlari turlarini ishlab chiqarishga ushbu hududlarda qulay sharoitlar mavjudligida ifodalanadi. Keyingisi umumxo'jalik ixtisoslashuvi. Bunda ixtisoslashuvning tovar mahsulotlari ishlab chiqarishda ayrim qishloq xo'jaligi korxonalari o'rtasida mehnat taqsimoti borligini anglatadi. Keyingisi ichki xo'jalik ixtisoslashuvi. Bunda tovar ishlab chiqarishiga hamda tovar bo'lmagan mahsulotlarni ishlab chiqarishga ham taalluqli ixtisoslashuv tushuniladi. Ixtisoslashuv jarayonining tezlashuviga tabiiy sharoitlar, ya'ni tuproq, iqlim, joy relyefi, innovatsion texnologiyalar, investitsiyalarni kiritish, malakali kadrlar bilan ta'minlanish, industrial markazlarni yaratish, sotuv bozorining mavjudligi, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining amaldagi baholarining amalda mavjudligi hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining amaldagi baholari ixtisoslashuv jarayonining tezlashuviga ta'sir ko'rsatadi. Bugungi amaliy mashg'ulotimizda ixtisoslashuv va joylashtirish mavzulari bo'yicha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha tushuncha va ma'lumotlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.